Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, mol ishxozlari, buqa ishxozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon mol bozoridan sotilgan lavhalarni bilib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga, seshanba, 22 aprel. Assalomu alaykum, Hojibuva, qancha bo'ldi bu? Buxoramlar bilan mablag' berib ham jon de. Qancha deyapsiz? Oldim 21ga. 21 million so'm bo'pti. Bolochasi у вас. Assalomu alaykum, bu qancha bo'ldi? 12 million so'm buqa. To, bu qancha bo'ldi? 21 milyon 500 ming. 21 yarim. Bunisi qancha bo'ldi? Million 500 ming so'm. To, bu buqa qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi bu? 14 million 100 ming so'm. Birinchisiga bo'g'oz. 14 million 100. Buqalar qanchadan bo'ldi? 12 yarimga. 12 yarimga sakkiz. Qancha bo'ldi bu sigir, tog'a? Novos qancha bo'ldi? Ha. Tog'a, bu qancha bo'ldi? Tog'a, bu qancha bo'ldi? Jupi 28 dan qayt. Kumush ana. Bu qo'chqor qancha bo'ldi? 1 million 600 ming so'm. Sotilgan varianti. Tog'a, ular qanchadan bo'ldi? Gapiragan do'stlar. Ha, shu sigirlar zo'rdan. Hojiva, nechi pul bo'ldi bu? 14. Bunisi qancha bo'ldi? 17 million 600 dan qaytdi. 17 million 600 ming so'mdan qaytdi. 99. 99 lik. 633 633 43 87. 43 87. Sotiladi dey. Sotiladi, aloqaga chiqarasizlar. Ular qanchadan bo'ldi? Ular nechi puldan bo'ldi? Qurboni ham shu zo'ridan. Hojiva, buqa qancha bo'ldi? 20 million 400. Tog'a, ular qancha bo'ldi chupi? Sotilmadi. Qanchadan bo'ldi buzovlar? 10,5 dan berilmadi bir joyga. Tog'a, nechi puldan bo'ldi bular? Hojiva, qancha bo'ldi? Ikkita bittami? Nechi pul bo'ldi tog'a bu? Sotildi. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? Sotilmadi. Tog'a, nechi puldan bo'ldi? 11dan. Nechi pul bo'ldi tog'a? 12 million. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? 16 yarim. Nechi puldan bo'ldi tog'a bular? Nechi pul bo'ldi tog'a bu buzovlar? 13 bo'ldi ikkalasi. 13 million ikkalasi. Tog'a, bular nechi pul bo'ldi? 13 yarimdan bo'ldi. 13 yarimdan jup. Bular nechi puldan bo'ldi tog'a? Tog'a, nechi pul bo'ldi? 8 yarim. Nechi pul bo'ldi tog'a? 25 million. Jupi 25 milliondan. Nechi pul bo'ldi? Metal zo'rdan. Nechi pul bo'ldi tog'a? Olib ketyapti mana. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? Tog'a, nechi pul bo'ldi? 17 million. Qirg'iz buqa. Ichkarida ham tashqaridamisiz? Voy Bobur! Ichkarida. Futboldan yerda mana haligindan tepa kattadan. Qancha bo'ldi tog'a bu jupi? Nechi puldan? 20 million. Ko'rdingizmi? Qancha bo'ldi sigir? Nechi puldan bo'ldi tog'a bular? Nechi pul bo'ldi? 25 million. Bunisi qancha bo'ldi? 15.4. Bu jupi nechi pul bo'ldi tog'a? 13 milliondan. Qancha bo'ldi tog'a bu? 11 million 300 ming so'm. Shu. Bu nechi pul bo'ldi? 100 kam 14. Tog'a bular qancha bo'lyapti? 14,5 ga sotilmadi. Nechi pul bo'ldi tog'a bu? 19 million. O'sha qayda ekan? Nechi puldan bo'ldi tog'a bular? 13 million. Bular nechi pul bo'ldi tog'a? 11 million so'mdan. 13,5 ga ketaveradi. Nechi pul bo'ldi tog'a bu sigir? 22,5. Nechi pulga sotilmadi tog'a? 12. Sotilmadi. Nechi pul bo'ldi tog'a bular? O'z bilanchi aytaman. Tog'a nechi pul bo'ldi bu? 13 million 500dan. 13 million 500 dan jupi. Telefon kichik yerda. Tog'a qancha bo'ldi? Nechi pulga? Tog'a bu buqa qancha bo'ldi? Bular qancha bo'ldi? Nechi puldan so'rashdi? Tog'a bu qancha bo'ldi? 16 million. Bu nechi pul bo'ldi tog'a? 15,5. Tog'a bu qancha bo'ldi? 18 million so'm. Nechi pul bo'ldi bu? 14 million 400. Tog'a qancha bo'ldi bu? 100 ming kam 13. 12 million 900. Qancha bo'ldi bular? Tog'a qancha bo'ldi bu? 65 mingdan. 65 mingdan taroziga. Tog'a nechi pul bo'ldi? Mana shuni olib qo'ying. Mana shu yigitni olib qo'ying. Ja blogerlar. Blogermisiz? Ha? Salom ayt. Almas Sherzodga salom. Nechi pul bo'ldi narxi? 17 million 800. 17 million 800 dan. Boshqatdan bo'lmadi. Zominda kelyapti. Vodiyga kelgan yigit bo'ladi mana shu. Yaxshi bor. Bo'ldi. Narxini ayting. Mol narxini ayt. 17 million 800. 17 million 800 dan. Tog'a nechi pul bo'ldi? 17 million. Tog'a nechi pul bo'ldi bu? 23 ga sotilmadi. Tog'a nechi puldan bo'ldi? Qancha bo'ldi tog'a? Sotilmadi. Nechi puldan bermadingiz tog'a? 19 million bo'ldi. 19 million so'm. Nechi puldan bo'ldi bu xola? Nechi puldan? 15 milliondan. Bular nechi puldan bo'ldi? 20 milliondan. Qancha bo'ldi bu novvoz? 17 million. Tog'a bular qancha bo'ldi? Tog'a, bu qola qancha bo'ldi? 16,5 dan. Qancha bo'ldi tog'a? Nech pul bo'ldi tog'a buni ovoz? Tog'a qancha bo'ldi bu? Qancha qilishdi? Bozorda 20 million qilishibdi. Tog'a nech puldan bo'ldi? Nech puldan bo'ldi? 10 million 500 mingdan. 10 million 500 ming so'mdan. Cho'vi. Shuhrat o'z. Nech puldan bo'ldi tog'a bu? 27 ga sotilmadi. 27,5 savdosi. Nech puldan bo'ldi bular? Sotilmadi. Nech puldan qaytdi? 16 million jupi. Nech pul bo'ldi tog'a bu? Tog'a qancha bo'ldi bu? 23,5. Nech puldan bo'ldi? 13,5 dan. Nech puldan bo'ldi bular? Qanchadan? 15,5, 16,5. Tog'a ular nech puldan bo'ldi? 10,5 dan, 3tasi. Nech pul bo'ldi buqa? Tog'a nech puldan bo'ldi bular? 84 dan. 8 million 300 ming so'mdan, xudojon. Shuhrat 8 million 300. Nech pul bo'ldi tog'a bu? Nech pulga? 28 ga. Nech puldan bo'ldi? 11 million so'm. Nech pul bo'ldi tog'a bu? 14 million. Qancha bo'ldi tog'a bunisi? 10,5. Qancha bo'ldi tog'a bu? Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi bu? Qancha? Chup 33,5. Sherigi. Qancha bo'ldi tog'a bu? Nech pulga? Nech pulga? $26 million so'mga bermabdilar. Qancha bo'ldi? 27. Nech pul bo'ldi bu? 16,5. Kanaling nomi nima? Qancha bo'ldi tog'a bu? 14,5. Nech pul bo'ldi? 17,5. Nech puldan bo'ldi tog'a bular? Nech pul bo'ldi? Qancha bo'ldi tog'a bu? Nech puldan bo'ldi tog'a bular? 20 milliondan. Nech pul bo'ldi? 27 ga. Tog'a nech pul bo'ldi bu? 300 ming kam 26 million. 25 million 700. Yine bola. Nech puldan bo'ldi? Tog'a nech pul bo'ldi? 13 million. Chu. Nech puldan bo'ldi? Nech puldan so'rashdi? 15 milliondan. Yaxshimi? Qancha bo'ldi tog'a bu? 16 million. Siyir. Nech pul bo'ldi? 15 milliondan. 16 million 100. 16 million 100. Nech puldan bo'ldi bular? 5 milliondan to'rttasi. Qancha bo'ldi? 27,5. Tog'a nech pul bo'ldi? Nech pulga? Qancha bo'ldi tog'a bu? 12. Tog'a qancha bo'ldi? 12. Qancha bo'ldi tog'a? So'rayapti. 18,5 ga sotilmadi. Necha pul bo'ldi? Sotilmadi. Necha pulda? 22 millionda. Shu. Necha pul bo'ldi tog'a? Qancha bo'ldi? 16. Shu. Necha pul bo'ldi tog'a bu? Sumkalarni oldingmi? Qancha bo'ldi? 17,5. Tog'a necha pul bo'ldi? 18 million 800 ming. Tog'a necha pul bo'ldi? Shofir. Necha puldan bo'ldi bular? 22 millionga sotilma. Hojiva bu necha pul bo'ldi? 22 million 700. 22 million 700 ming so'm. Qancha bo'ldi tog'a bu? 11 million. Qancha bo'ldi tog'a bu? 13 million. Video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangilar obuna bo'lib, like tugmasini bosib ketamiz.